az oktaştamız. Chimyondamız. Himalay tog'iga chiqqanmiz. Faqat hozir otib qolmasin, iltimos. Voy, yomonmizda ekan lekin bor-u, qora. Voy, o'zim buzlab yotibman-ku. Mana haqiqiy qor o'rtalar, mana muzda. Juda ham sovuq joyda mana bitta kiyimda, yo'qqa kiyimda ishlayapmiz. Komillik ettilar, san'at qurbonlik talab qiladi deb. Lekin faqat menni qurbonlik talab qildi. Cho'qishga ham shuman, suvda ham man. Давай, кет. Болды, кунды. Кетті. Кетті, музыка. Зараса чумлуме. Yo, qo'li ko'rinmagan. Bo'yin. Ma to'xtat menga. Yo, bitta qo'llar bor. Istan yo qo'lim keldi. Ilon bor. Chiqishda oldi soch ro'mol tortib yuborasiz. Davlat, yopinglar. Men shunaqa rol ko'rsatdim hozir. Bo'ldi, ketdik. Bo'ldi. Simran. Xafa bo'lmang. Katta-katta shaharlarda ham kichkina ko'ngilsizlik bo'lib turadi. Listo Samdurdon. Bizdan jarayonni olishyapti. Gapir ber. Jarayon nima? Ha, mana. Mana mashitim hozir eng qiynalgan joyim, chiqayotganda oyog'im urib oldi. Juda ham pastda ekan, osilib bo'ladi. Juda ham pastdan tepib, zina ham yo'q ekan. Osilib, sakrab chiqishga majbur bo'ldim o'sha. Ana, qonot kenaga. Voy! Qurbonlik, salat qurbonlik talab qiladi deshudi menga. Shunaqa deshudi. Lekin endi shu rolga kirib chiqa olmaymiz. Endi chiqa olmaymiz. Kino sinamoqchimiz shuni endi. Kino sinamoqchimiz. Biz jamoa bilan shu darajada chiqib ketdik. Xayrlashishimiz kelmayapti endi bila-bila. Biz sizlarni sog'inamiz. Zo'r bo'ldi, qiziq bo'ldi.